Mana biz kuzatib o'tirgan YouTube ahli. Bugun 27-fevral. Qorni qarang, qorni mana. Qanday qorlar bilan bezab tashlangan. Oppoq. 27-fevral. Polni qorlar burkab tashlagan buni qor. Hamma yoq oppoq deydi qon. Kartikalar nima bo'ldi endi? Aza akalar ukalar, albatta kuzatib o'tirgan ukalarimiz, qo'rlar. YouTube kanalimga anchadan beri video qo'yolganim yo'q, to'g'risi. YouTube kanalga jalovi kelyapti. Aza akalar ukalar, to'g'ri tushuningizlar, bo'lmasa videoni uzmasdan qo'yib yuboraveramiz, kamroq. Nima desam bo'lar, jalovi kelyapti, ya'niki nari shuni. Arşınlar albatta müzika mana toğlan kim borganmız müzika qoyilgan mana belirler ro'yxati çıkan albatta ulardan müzika qoyilgan şu müzikalardan polni jalibi narishuna kelyapti yana azaklar ukalar videolar açıdan avtomatik o'zi olib ketyapti. Xullas kalon albatta videoni yuklayman harakat qilamiz agar yana bironta jalovi kelmasa jigarlar dalshi videoni yuklab boraveramiz qo'llab quvvatlab turasizlar deb umiddamiz kimda kimizni kuzatib o'tirgan akalarimiz sog' bo'lingizlar omon bo'lingizlar bugun 27 fevral hali uydamiz agar videolar yaxshi nima desam bo'lar aktiv bo'laversa xudo xohlasa sizlarga narx navolar to'g'risida konkretni videolar chiqarib boraveraman. Hammaga sog'lik, salomatlik, xush kayfiyat yana bir bor.